Assalomu alaykum. Mana bugun adamlarimdan biriga osh qo'yatmiz ikkalamiz. Mana adamlar. Adajon, birga osh qo'yatmizmi? Ha, xudo xolasa yaxshi. Mana xudo xolasa 2021 yil 1 iyul kuni mana adamlar o'z qo'llarimdan oshlar qilib berib bir mehmon qo'yatdilar hammani. Shunaqa birgalashib adaylar bilan osh qilib turinglar sizlar ham. Baraka bo'ladi, zo'r bo'ladi. To'g'rimadi? Ha. Eslab turish kerak. Eslab turish kerak. Eslab turish kerak. Eslab turish kerak o'tganlar. Ha, o'tganlarni eslab shunaqa oshlar qilib turish kerak. Olovimiz pas emasmadi. Miltillab turibdi. Ha. Miltillab turibdi deyman. Qarayapti. Pas bo'lsa, qo'shdi. Agar chaq darmani bo'lsa, turursin. Oxirigacha ochib qo'yganman. Ha. Oxirigacha ochib qo'ydim. Oxirigacha ochdingmi? Hmm. O'shlarga yo'mat edi. Ya yo'q qizdirayotganimizda bir ikkita yo'qoch. Olib kelib, sotdi. Olovni tezlatdi. Mana adam bog'lari. Bog'lari ham bor. Mana. Haligacha o'zlari 84 ga kirib ham o'zlari haligacha shu daraxtlargacha o'zlari qaraydilar. Ana shu pomidorlarni ham hammasini o'zlari ekanlar. Qo'ying desam ham ermay bo'ladi, bolam yotsam yotib qolaman deb shu yerda birgalashib shu bog'larni qilamiz. Yo bizning namozxonamiz. Shu yerda ota bola o'tiramiz, suhbatlashib, maslahatlarni olib, duolarni olib o'tiraman har doim shu yerda. Sog' bo'ling otam. Şiir rivojlansin, bolalar rohatli bo'lsin. Sog' bo'ling, otam, sog' bo'ling. Choy ham qaynadi, bitta kofe qilib beray. Sog' bo'ling. Mana osh ham guruchini solib qo'ydik, xudo xolasi bir yarim soatda tayyor bo'ladi oshimiz ham. Sağ bo'linglar. Sizlar ham shunaqa oshlar qilib turinglar oilaviy birgalashib. Sağ bo'linglar.